Xo'p, navbatdagi qiladigan ishimiz, demak, tayyor mahsulotlarni sotib olganingizdan keyin, ya'ni uchrashuv fakturani kiritganingizdan keyin, endi mana uchrashuv faktura kiritildi. Kiritilgandan keyin оборотkaga o'tib, sparmeli otchotni boqamiz. Shu yerda mana daromadimiz ko'rsatiladi, 15.400.000, ular tan narxi omborimizdagi mahsulotimizdan kamayadi. Ya'ni qaysi mahsulotlardan qancha sotildi? OSV poshotu qisaylar artsiyani o'ramiz kerak yo'q. Kalitsitvani qo'yamiz. Galichka svarmiroidni bosamiz. Nastroykani yopib qo'yamiz. Mana qaysi mahsulotdan qancha sotildi, 14 qancha statga qoldi ko'rsatadi. Endi yana bir tomoni qaysi kontragentdan haqqimiz bor, kimga sotdik. Ya'ni 40-10 degan shot turibdi. Shu yerda mana 17 million 710.000ga 2 marta bosib оборотный saldo edimiz poshotuvga kirsanglar kimdan haqqimiz bor qaysi shartnomaga asosan mana shu chiqib turadi. Ya'ni bu bizni debitorimiz bo'lib qoldi hozircha. Ular ko'ramiz. Keyin yana 43 degan shotimiz bor. 43 shotlar. Shunga kirib, 2 marta bosib, OSV poshotuvni bosamiz. Mana kimdan qancha haqqimiz bor 43 oy, ya'ni moliya yetkazib beruvchilarga berilgan avanslar. Tower Star'da 7.5, Star Axe'da 190 ming so'm haqqimiz bor ekan. Xo'p, buni bildik. Endi keyingisi 60-10. Moliya yetkazib beruvchilardan bo'lgan qarzdorliklarimiz. Mana hisobot davri kuni oy oxiriga 217 million qarz chiqyapmiz. Ya'ni kimdan qancha qarzimiz bor? Buni bilmoqchi bo'lsak, оборотный saldo poshotuv qilamiz. Kirsa, mana kimdan qancha qarzimiz borligi chiqadi. Vodiy yog'ochdan qarzimiz bor, grossdan, asr merosdan qarzimiz bor ekan. Xo'p, bu endi shunchaki debitor kreditorlar ko'ryapti. Ko'rganimizdan keyin endi o'zaro aktivirkalar qanday chiqariladi? Agar mol yetkazib beruvchilar bilan aksverka chiqarmoqchi bo'lsanglar, pokupka menyusidan chiqarasizlar. Pokupka menyusida mana aktverki zamirashot degani bor. Shu yerga kiramiz. Kirib, dabavit qilamiz. Dabavit qilganimizda qaysi kun holatiga so'raydi. Ya'ni bizga 1-fevral holatiga kerak. Qaysi davrga deyapti? 01.01.21 dan 31.01.2021gacha deymiz. Kontragent qaysi kontragent bilan deyapti? Pastavshiyga chekirib, masalan, uchun vodiy yog'och tanlaymiz. Tanlaganimizda dagovorni so'raydi. Dagovorga 3 nuqta bilan kirib, dagovorni qo'yib olamiz. Programma dagovor bilan ishlaydi deb aytdim. Dagovor albatta e'tibor berib qo'yasizlar, shartnoma bo'yicha kerak. Endi zapolnitni bosib, shu yerda zapolnit po danim bugalterskiy uchotga bosamiz. Shunda programma nimani oladi? Ya'ni bizning korxonamizdan chiqib ketgan pul, poruchenialarni oladi. 30 million to'lagan ekanmiz. Endi bizga 14 yanvar kuni prekhod bo'lyapti, postupleniya orqali mana. Birinchi shot faktura raqami bilan 93 million 725 ming so'mlik material kelyapti. Material kelyapti. Ya'ni 30 milliondan 93 millionni ayriydida minus qilib mana nakanesga chiqarib qo'yadi. Agar minusda chiqsa, bu danni organizatsiyada siz kontragentdan qarz bo'lasiz. Agar plus tomonida chiqib, plus chiqib qolsa bu sizga haqqingiz bo'ladi. Endi bu danni kontragent tomoniga o'tib, kontragent tomonidan ham to'ldirib qo'yamiz. Zapolnitni bosib, zapolnit bu danni organizatsiyaga bosamiz. Endi mana bu korxona uchun 13 yanvarda tushgan pul kreditda ko'rinadi. Ya'ni 63 ton degani bu degani. 14-da u sotyapti mana prodaja qilib 93 millionlik narsa bizga sotyapti u tomonidan. Va uni nimasi uchun 40-10 shotida statga qoladi. 63 million bizdan haqqi qolyapti. Shot uchot rashot turaveradi bu yerga tengizlar. Dopalnitsiy degan joyiga ya'ni qaysi korxona bilan qilyapti, shular turadi xolos. Endi aktivirka согласовать bo'lgandan keyin galochka qo'yiladi, zapisat tugmasini bosiladi. Ya'ni aktivirka qabul qilindi, bir-biriga to'g'ri deb qabul qilingandan keyin. Qog'oz variantini chiqarmoqchi bo'lsanglar, mana aktivirkaga bossanglar,
korxonamiz tomonidan i kontragent tomonidan ham chiqarilgan nima aksverkalarni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bizi tomonidan chiqarilgan aksverkada 93 million chiqyapti, kredit tomonidan i u korxonaning debitida 93 million chiqyapti. Bizi qarzimiz ularning haqqi. Ikkala tomon bu nimani qo'l qo'yadi, rahbar, buxgalter qo'l qo'yib, pechat bosib, buni albatta tikib qo'yadi. Endi yana bir narsani aytib o'tay. Yana bir narsa, bitta kontragent vodiy yo'qotish savdo bilan bir nechta dogovor bo'lishi mumkin bizning korxonada. Sizga kerak bo'lib qoldi, umumiy haqdorlik, qarzdorligingiz bilmoqchisiz. Aynan bitta dogovor emas, umumiysini bilmoqchi bo'lsangiz, bu yerda dogovorni o'chirib tashlaysiz. O'chirib tashlaganingizdan keyin zapomnite bosib, podan buxgalterskiy uchotga bossangiz, mana hamma dogovor bo'yicha chiqarib beradi. Agar dogovor tanlab qo'ysangiz, именно o'sha dogovorni keyin chiqarib beradi aksverkasini. Demak, mana zapomnite bosib qo'yamiz. Mana chiqdi. И сверка согласован, ya'ni ikkala tomon imzolab bo'ldi degan galchikani bosamiz. OK deb bosamiz. Mana shu bilan aksverka tayyor.